Ustav bo'yicha olinishi kerak desa borib oldirdim-da. Eshak it emgan. Qizlar, nima qilaman endi? Yayraysan. Bosh yuvmaysan. Ukladka qilmaysan. Bizga o'xshab sochim to'kilyapti deb uy bo'ylab deb sochimni bunday qilib terib yurmaysan. Ha qizlar? Bir tarafdan to'g'ri. Yo'q. E Sayqal, tashvishlanmagin. Biz axir dugonalarmiz. Конечно. Doim yoningda bo'lamiz. Kerak joyida qo'llaymiz, yordamlashamiz, a? To'g'ri? Chindanmi? Ha-da. E qizlar. Unda dugona bo'lsak agar hozir borib sochingizni kalga oldirmaysizmi? Hammamiz o'xshash bo'lamiz shunda. Ha? Kech bo'ldi. Yotaylik a qizlar a? Qizlar, Erta uxlash kerak. Men bilan Yotamiz, qizlar. Yura qolsangiz. Svetni biroving o'chirib yubor. Hey, Men o'chiraman. Qizlar. Yotib.